Assalomu alaykum, assalomu alaykum Saroy bozor kanali obunachilari. Mana bugun Doniyorbekning firmalariga kelganmiz. Yangi partiya qop-qoralaridan kelgan Doniyorbekka, Xudo xolasa to'qol shved variantlari, вообще angus variantlari. Вообще cho'tkilari kelgan. Mol uzunliklarini ko'ring akalar. Hozir bir qator ko'rsataylik. Bunga отдельно to'xtalib o'tamiz, Xudo xolasa. Sekin bir qator ko'rsatayin oldin. Отдельно bir to'xtalamiz unga. Xudo xolasa mollarni bir-biridan go'zal. Orqa boshlarini ko'ryapsizlar, вообще cho'tki kelishgan hammasi. Aka ukalar mingachi, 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 minga tegmay qoldi deydigan variantlari mollar. Go'zal variantlari. Xudo xolasa hozirda bu yerda 6 bosh molimiz bor. Doniyorbek sog'lig'ingiz joyidami? Yaxshimi? Sog'lik yaxshimi? Charchamang. Yaxshimi? Bo'lyaptimi ishlar? Olib kelib oldingizmi? Ro'zalar bilan qiynalmang. Yaxshimisizlar? Charchamang. Ishlar bo'lyaptimi aka? Doniyorbek xudo xolasa bugungi 6 bosh ekan, ha? 6 bosh aka, bir kishilik. Bir kishilik. Mana shu ko'kdan boshlab bir tanishtirib o'tamizmi? Tanishtirib ko'ramiz aka. Mana shu ko'kingizga отдельно bir to'xtalib o'tadigan mol ekanda. Aka, mana bellari ham bir qarashdan balandda. Qara. Mol. Bellari ham bir qarashdan baland. E, aka. Hali yosh. Hali yosh. Hali yosh. Bola yosh deydi-yu. Bola yosh deganda hali yosh. Bo'ylarini bir ko'rsatasizmi? Aka, buni bo'yi 1.15 aka. 1.15 1.15 plyusga olishaveradi, ha? Narxi ham yengil aka. Narxi yengilini aytingchi. Yengil aka. Ha. 6.5 16 yo'q aka. Aha. 15.5 ham yo'q. 15 million berilsin, ozgina sunnatiga haylansin. 15 million berilsin, xayrini qilib beriladi sunnatiga. Keyingisi. Oq tumshuq aka. Oq tumshuq. Tumshuq tuyoq. Lekin Qirg'izistondan o'tdim deb buni yolg'on gapirish keragi yo'q. Ha. Lekin mol qirg'iz gibrid. Qirg'iz gibrid, ha? Tumshuqlar ham o'zi aytib turibdi aka. O'zi mol turishi ham aytib turibdi, Xudo xolasa mol uzunligi ham yerga yaqin uzunligi aytib turibdi-yu. Tushungan tushunib olaveradi, Xudo xolasa. Bo'yi Bo'ylari necha ekan? 1.18, 1.17 chiqyapti aka. 1.16 olishaveradi. 1.16. Olishaveradi, ha? Jonivorning orqa boshlari ham bor u. Haqiqiy bir to'xtalib o'tadigan mol ekan, bori. Narxi ham yengil aka, Xudo xolasa. Narxini yengilini aytingchi, yengil joyini. Yengil joyi aka. 16 million so'm. 16 million so'm xayri bor. Ha? Ozgina sunnatiga haylan. Ozgina sunnatiga xayri bor. Aka ukalar Xudo xolasa telefon qilib xayrini so'rab olasizlar. Ozgina barakasi bor. Keyingisi? Go'zallari kelibdi. Aka ukalar tuyoqlarni ko'ringlar, istagan tuyoq. 1.17, ha? Bu ham bo'yinli, qoralli, o'ta zo'r narsa. Orqalari ham kelishgan. Orqalari ham вообще cho'tki kelishgan ekan. Aka ukalar Xudo xolasa atalab berishim kerak, 15 kun atalab beraman, 20 kun atalab beraman demaysizlar. Mollarni xonni o'zi bilan Xudo xolasa yemga tayyor-da. Aka ukalar. Doniyorbek endi buni narxini aytingchi, 1.17 ni narxini? 16 million 600 qilib beraman. 16 million 600 xayri bormi? Sunnatiga ozgina qilib beraman. Sunnatiga xayrini qilib berib turing ozgina. Keyingisi. Keyingisi-chi? Bu o'ta go'zal narsa ekan, ha? Sepdan aka. Bu Bir-biridan go'zal. o'ta go'zal narsa ekan. Buniki ham shunaqa 1.17, 1.18. 1.16 ham olishaveradi aka. Bizga Buni eti- muhim emas aka. Bo'yi muhim emas, lekin eti Mol, mol, haligisi aka. ha, Eti- Qarang, eti balandroq ekanda. eti ham mol aka. Eti ham balandroq, uzunligi ham bor ekan molda. 16 million 800 ming so'm aka. 16 million 800 ming so'm xayrini qilib berasiz. Ozgina xayrini qilib beraman aka sunnatiga. Keyingisi aka. Mana buqa ham o'ta baquvvat buqa aka. Kuchli ekan, ha? Qani? Sal hurkakroq aka. Oldi korpuslari. Endi mol biri hurkak bo'ladi, biri suzar bo'ladi. Aka, biri 20 ekan. Biri 18 ga olishaveradi, 18 plyus aka. Biri 20, biri 18 plyusga olishaveradi. Novvosda ozgina hurkakroq bo'lgani yaxshi-da. Uzunligini ham ko'rsatib beraman aka. Yemlagani cho'chilmaydi-da. Cho'chimay qaraveradi ayol kishilar ham, xudo xohlasa. Ozgina hurkak bo'lsa. Suzadigandan qo'rqinglar novvosda. Ya, ama yuvosh aka, hech qaysi suzmaydi. Kuchli ekanda. Shu molingiz bilan mana shu ikkalasi bitta qalibda desa ham bo'laverar ekan. Aka ukalar, agar ikkalasini bitta qilib qo'ysalar, ikkalasi teng yetiladi, xudo xohlasa. Вообще чёткий mol bo'ladi. Ikkalasini bir torttirib sotasizlar, xudo xohlasa. Doniyorbek, endi buni addini bir chiroyli qilib aytasiz narxini. Ha, xudo xohlasa aka. Bu 100 tali angusmi? Yo'q aka, hali 100 tali bo'lgan, uni qo'ygan, gapirib qo'ymaydi. 100 tali bo'lib 100 tali emas, ha, lekin. Lekin qotmagan ekan hali aka. Ha. To'g'risini aytaverish kerak-da. Aka ukalar, Kuraga chiqmagan. Kuragi chiqmagan. Shoxi ham o'ynab turibdi. Voy aka, biri 30 chiqyapti, biri 28 ga olishaveradi. Biri 30 chiqyapti, biri 28 ga olishaveradi. Bo'yinlar olishaveradi. Biri 33 ham chiqyapti aka. Gap bo'yida emas aka. Gap bo'yida emas. Gap buni sifatini sifatida, keyin narxida-da. O'zi sifatini o'zi bir ko'rganda odamlar tushunib olishgan. Xudo xohlasa, aka ukalar boqadigan aka ukalar tushunib olishgan. Nech pul endi buni narxi? Mana aka, buni narxi yengil aka. Yengilini aytingchi buni? 19 million emas, 18,5 million so'mga ozgina xayrini qilib beramiz. 18,5 million so'mga ozgina xayri bor, ha? Ozgina xayrini qilib beramiz. Aka ukalar, xudo xohlasa telefon qilib aloqaga chiqarasizlar, xayrini so'rab olasizlar. Ana shuni bitta yechingchi, shunda bir aylan, bir aylanversinchi. Aka ukalar, bu 100 tali angus emas. Gibrid aka. Gibrid, xudo xohlasa 100 talidan qolishmaydigan variant ekanda. Ozgina hurkakroq ekan. Tishlari chiqmagan ha hali bu mollarda hech qaysisini. Yo'q aka, ana. Ana. Aka hali yosh ekan. Tish yormabdi hali. Ko'rindimi? Ha, tishi вообще mayda-yu. Tishi вообще mayda ekan. Zo'r. Aka ukalar, xudo xohlasa aloqaga chiqarasizlar. Videomizga yakun yasaymiz. Like, podpiskani unutmanglar. Xudo xohlasa narxlar bomba bo'ldi. Ha? Obshiga ham bitta aytib o'tib ketasizmi? Kelishtirib, chiroyli qilib, ha, buni kutganlar ham bor-da, bu obshini. Obshini Doniyorbek qachon aytadi? Shu mol ham o'ta chiroyli mol ekan. Ha, 6 ta bir joyda mol ekan bular, men o'zim olib qo'yaman degan aka ukalar. Bu xudo xohlasa aka ukalar mol oldi, вообще korpuslari bor-ku. Вообще cho'tki ekan. Gardani вообще baland ekan. Aka, 6 tasini bir joyga menga beringlar akalar desa, 6 tasini bir joyga so'rashganlar. 17 million emas aka, 16 million 600 dan. 16 million? 16 million 600 dan har biridan shu Sunnatiga o'tib beraman. Saroy bozoridan chiqyapman deysiz, xudo xohlasa, ha? Deysin aka. Har biridan o'tib berasiz. Har biridan. Ammo kommentariyani gumbillatib, laykni bosib, Aka ukalar, qo'ysin obunachilar. kommentariyani gubillatinglar, xudo xohlasa. 16 million 600 dan har biridan o'tib beradi. Xayrni so'rab olasizlar. Aka ukalar, kanalda bardavom bo'ling. Xudo xohlasa biz ham sizga xizmat qilishda bardavom bo'lamiz aka ukalar. Videomizga yakun yasaymiz. Aloqaga chiqarasizlar. Hammalaring aka ukalar. Narxlar bomba bo'ldi. Aka ukalar, shu podpischilarimiz ichida kimdir shoxi yo'g'idan so'raganlar bor edi aka ukalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqarasizlar. Nomerlarimizni qoldirib o'tamiz.